Bugun sizlar bilan shaxsiy rivojlanish haqida gaplashmoqchimiz. Shaxsiy rivojlanishda odam o'zini o'zi anglaydi. Alloh meni nima uchun yaratdi va bu hayotga kelib, bu dunyoga kelib men nimaga erishmoqchiman, o'zimdan keyin nima qoldiraman? O'rtacha yoshlar bir kunda 9 soat vaqtini telefonda ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazar ekan. Ibora bor, misol uchun qachonki degan ibora bor va agar degan ibora bor. Hayotda hech qanaqa maqsadi bo'lmagan inson bemalol o'tirib soatlab televizor ko'rishi mumkin. Qadriyatlarga asoslangan shaxsiy rivojlanish bu qanaqa bo'ladi? Bu maqsadlarga erishishda nimalarga e'tibor berish kerak? Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan shaxsiy rivojlanish haqida gaplashmoqchimiz. Chunki shaxsiy rivojlanish deganda bu mavzu juda ham qiziq. Ba'zi insonlar o'zining fikrini bildiradi. Hamma o'zicha tushunishga va o'zicha talqin qilishga harakat qiladi. Lekin shaxsiy rivojlanish deganda biz nimani tushunamiz? Va qadriyatlarga asoslangan shaxsiy rivojlanish bu qanaqa bo'ladi? Shaxsiy rivojlanish deganda avvalambor odam o'z-o'zini anglashi anglatadi. Ya'ni inson avvalambor o'zidan so'rash kerak bo'lgan savollar: men kimman? Alloh meni nima uchun yaratdi va bu hayotga kelib, bu dunyoga kelib men nimaga erishmoqchiman? O'zimdan keyin nima qoldiraman? Ya'ni men nimaga erishmoqchiman degan savolni bergandan keyin bu insonni o'z oldiga qo'yishi mumkin bo'lgan maqsadlari osonlashadi va oydinlashadi. Ya'ni demak, shaxsiy rivojlanish bu avvalambor odam o'z-o'zini anglashi, undan keyin odam bu savollarga javob bergandan keyin o'zining oldiga aniq maqsadlarni qo'yishi. Aniq maqsad qo'ygan odamni samaradorligi ham oshadi. Nima uchun? Chunki maqsad qo'ygan inson nimaga e'tibor berish kerak, hayotda nimaga intilish kerak? Ya'ni prioritet qilib yashash, hayotda qaysi ishlarga birinchi munosabatda bo'lish kerak, qaysi ishlarni birinchi qilish kerak degan narsani aniq tushunib yetadi. Ya'ni hayotimda nimaga e'tibor berishim kerak? Misol uchun biz statistikadan bilamizki, hozir Amerika, Yevropa davlatlarida ham xuddi shu narsa bor. O'rtacha yoshlar bir kunda 9 soat vaqtini telefonda ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazar ekan. Ya'ni bunda olib qarasak, 16 soatlik kun davomini deyarli yarmi keraksiz bo'lgan narsalarga o'tkazilmoqda. Lekin oldiga maqsad qo'yib qo'ygan inson, ya'ni nimaga erishmoqchi bo'lgan narsani bilgan inson bu nima qiladi? Keraksiz vaqtini zoya ketkazadigan narsalarga sarflamaydi va maqsadiga erishtiradigan har bitta harakatni ketiga tushadi. Demak, aytganimizdek, shaxsiy rivojlanishda odam o'zini o'zi anglaydi, oldiga maqsad qo'yadi. Bu maqsadi uni nimaga e'tibor berib, prioritetni to'g'ri qo'yishga yordam beradi va undan keyingi eng asosiy masala bu insonni hayotda motivatsiya bilan yashashga yordam beradi. Hayotda hech qanaqa maqsadi bo'lmagan inson bemalol o'tirib soatlab televizor ko'rishi mumkin. Soatlab o'tirib kerak-kerak emas bo'lgan narsalar haqida suhbatlashib o'tirishi mumkin. O'yin o'ynab o'tirishi mumkin. Lekin bu narsa nimaga? Chunki u odamni hayotida hech qanaqa maqsadi yo'q. U maqsadga erishmagandan keyin har birta hayotini, kunlik hayoti o'tishi bilan o'zini o'zi nima qiladi? Aldaydi, o'zini o'zi ovora qiladi. Lekin maqsadi bor insonni hayotda nimasi bo'ladi? Motivatsiyasi bo'ladi. Bu degani motivatsiya degani bu odamni misol uchun irodasi, ishtiyoqi, xohishi, o'sha narsaga erishish xohishi, ishtiyoqi. Ya'ni bu inson ertalab vaqtli turishga nima bo'ladi? Ishtiyoqi bo'ladi, xohishi bo'ladi. Kerak bo'lsa kechasi kech borib yotishga ham xohishi bo'ladi. Nimaga? Chunki uni hayotda maqsadi bor, o'sha hayotda maqsadiga erishish uchun hamma narsani qilishga tayyor. Bu narsa demak insonni motivatsiyasini oshishga yordam beradi. Shaxsiy rivojlanish deganda yana bir masala, har bir insonni maqsadga erishish sari albatta hayotda muammolari va hayotda har xil qiyinchiliklarga duch kelishi bu muqarrar narsa, bor gap. Ibora bor, misol uchun qachonki degan ibora bor va agar degan ibora bor. Agar degani bu narsa bo'lishi mumkin yoki bo'lishi mumkin emas degani. Qachonki degani bu narsa albatta bo'ladi degani. Shuning uchun biz muammoligi haqida gaplashganimizda bu qachonki deb gapiramiz. Chunki bilamizki, albatta maqsadlarga erish yo'lida hamma har xil muammolarga, qiyinchiliklarga duch keladi. Shaxsiy rivojlanishda insonni shu muammolarni bosib o'tishga, shu muammolarni samarali yechib, maqsadiga aniq intilishga qaratilgan
yo'l bo'ladi. Ya'ni bu inson har xil qiyinchiliklardan hayotda chidamlilik bilan shu muammolarni to'g'ri yechish bilan oldinga yuradi va o'z maqsadiga erishishda davom etadi. Ya'ni qisqacha qilib aytganda, shaxsiy rivojlanish odamni o'zini o'zi anglashi, oldiga to'g'ri maqsad qo'yishi va shu maqsadlarga erishishda hayotda bo'ladigan har xil muammolarni samarali yechib davom etishi va hayotda o'zini motivatsiyasi bo'lishi va aytganimizdek, bu maqsadlarga erishishda nimalarga e'tibor berish kerak va kerak emas narsalarni hayotidan chiqarib, maqsadiga erishtiruvchi narsalarga e'tibor berib, shu narsalarni qilishi va maqsadiga erishish uchun.